Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ha. Ha, nima gap? Biz baxt uyg'otamiz dasturidanmiz. Nima uyg'otasizlar? Baxt uyg'otamiz, baxt. Ertalab kelib mani uyg'otsalar bo'lmaydimi? Ishga kech qolaman nima? Ha, yo'q, unisini o'ylab ko'ramiz. Kenayim bormi, kenayim? Ha? Ha, bo'ldi. Kenayim bo'lsa, kenayimga telefon qilib sevishingizni ayting. Yaxshi ko'raman deng, qani? E. Yo'q, ey, kerak emas, ey. Ya ayting, ayting, bizni aytdingiz. Ey, yana ham kenayim xursand bo'lib ketadi, ey. Boshqacha. Boshqacha ko'rsatasizlarmi? Ha, ha, ha. Do'stlar, biz Alo, ha, ha, onasi. Men seni sevaman. Ana, do'stlar, ko'rdinglarmi? Baxt qanaqa baxt? Oilaviy Yo'q, mustahkamlik. tinchlik, Bu ey, yaxshi sevgida. emas, ey, tinchlik. Yo'q, o'zim yurakdan aytay, yaxshi sevaman seni, yaxshi. Ana ko'rdingizmi? Bir emas, Onam ikki marta. ichganim yo'q, ey. Ichganmi man? Yo'q, Yo, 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 yo. Trezmi ichganim? Yo'q, ichilmagan. Ey. Nima degani bu ko'rsatuvga olyaptilar mana mana kelib mana mendan so'radi mana tezdan chiqing ekan shuni. Baxt, baxt uyg'otamiz deng. Ha, baxt uyg'otamiz ko'rsatuv ekan. Yo, uxlatamiz emas, uyg'otamiz deyapti. Baxt uyg'otamiz. Shu ko'rsatuvdamisizlar? Ha? Xo'p, men aytdim kerak emas deb, bu ishonmaydi endi. Nima- bu. nima bo'ldi? Ichganmisiz deyapti. Qara, yana men telefon qilyapti. Bu ishonmaydi endi. Mana qara, yur, o'zing Yo'q, o'z uyga aka, boramiz, yo'q. o'zing aytasan hozir mana shu Aka, man ko'rsatuvda. bora olmayman. Biz boshqalarga baxt uyg'otishimiz. Mana sen mana qara hozir bir uraman bu hozir buni. Sen o'zing ham baxting ham uyg'onmaydi, tushundingmi? Ketdik yur. Mana men baxt uyg'otaman. E, kenayimdan ham shunaqa qo'rqasizmi? Ha, Umrimni yedi bu alkash. Bu yoqqa keling. Bu yoqqa keling. Opa, Oyoq opa, siz siz sizni. Baxt, baxt uyg'otamiz, baxt. Baxt uyg'otmay o'lsan, xo'pmi? Ha, bo'yniginangiz uzilsin, ha? Bo'yi uzun, aqli kalta deb sizga aytgan. Haqiqatdan rost ekan. Ko'zim ko'r bo'lgan ekan. Yer keldi desa, lik etib tegib ketavergan ekanman. Ya alkash ekansiz. 20 yildan beri aytmagan gapini endi aytadimi? Ichmasa bu gapni aytmaydi-ku, nomard. Ichganim yo'q-ku, ichganim yo'q. San mani yo'ldan oldinga ayt, mana sen aytding-ku. Nimaga ichasiz? A? Uyda ahvolni ko'ryapsanmi, qanaqa ahvol? A, remont qilaylik desak, yo topganini ichish kerak. Uyalmaysizmi? Bolalaringiz bo'yingiz qatori bo'lib kelyapti. Shu shu shunday ichadi bu odam. Nimaga ichasiz? Nimaga ichasiz? Ay, xotin. Bular menga aytdi, ko'rsatuvga chiqasiz dedi. Yaxshi yurasizmi, ha dedi. Men seni sevaman, bu xotin. Ado qildingiz meni. Ketib ketolmayman, qolib yasholmayman ham men. Nima qilaman ha, shu alkash bilan yashamay. Bo'ldi. Ajrashamiz. Baxt uyg'onmaydimi baxt? Yo'qmi baxt? Ya uyg'otmay o'l baxtni, xo'pmi? Baxtni uyg'otmaydilar. Baxtni yaratadi. Ay dadasi, uyga kiring. Yo'q, urasan-ku. Urmayman. Ey, aldiysan. Urding-ku Ha, yomon. o'ldiraman. Bu yoqqa.